assalomu alaykum qadrli aziz suhbatdoshim -so doktor zebniso nuqta uz sahifasi orqali psixomed 24 ambulator psixoterapevtik yordam klinikasini barcha xizmatlarini sizlarga taklif etaman xususan nevrozlarda shaxs buzilishlarida depressiyalarda bipolyar afektiv buzilishlarda ishlar ekanmiz sizni o'zingizni shikoyatlaringizdan kelib chiqib qanaqa tashxisingiz borligini aniqlay olishingiz imkoniyati tug'ildi man quyida ko'rsatganimdek sahifadan test e, bo'limiga o'tasiz va bu joydagi sizda yopishqoq fikrlar g'oyalar bormi sizda stressga chidamlilik darajasi bardoshingiz qaysi darajada sizda depressiya shkalasi qancha sizda depressiyaning og'irlik darajasini aniqlaylik sizda asabiylik bormi uyqusizlik qaysi darajada sizda ichki xavotir yoki vahima bormi sizda nevroz bormi sizda obsessiv kompulsiv sindrom obsessiv kompulsiv buzilish qo'l yuvverish holatlari kasalligi bormi vegetas tomir distaniyasi holati sizda qaysi darajada kabi e, shikoyatlarni tahlil qilib o'zingizga tashxis qo'yishingiz mumkin va albatta albatta biron bir e, testdan o'tganingizdan keyin sizga e, biz e, diagnozingizni qo'yib beramiz va o'sha tashxis asosida davolanishingizni taklif qilamiz bizga murojaat qiling o'zingizga tashxis qo'ying